Men bank tizimida ishlayman. Bu mening kasbim, ammo yo'llarda oddiy harakat ishtirokchisiman. Demak, bu qoidalarga rioya qilishim shart. Men bolalarga bilim beraman, o'qitaman, o'rgataman. Ko'chada esa piyodaman. Qoidalarga rioya qilishim shart. Men yurtning tinchligini saqlash uchun xizmat qilaman. Lekin yo'llarda oddiy haydovchiman. Demak, qoidalarga amal qilishim shart. Men shifokorman. Kasallarni davolaymiz. Lekin ko'chada oddiy piyodaman. Demak, biz yo'l qoidalariga amal qilishimiz shart. Men tadbirkorman. Davlatimga biznes orqali o'z hissamni qo'shyapman. Lekin yo'lda oddiy haydovchiman. Demak, yo'l qoidalariga amal qilishim shart. Tizimida ishlayman. Qonunlarning ijrosini ta'minlaymiz va nazorat qilamiz. Lekin men ham yo'llarda oddiy harakat ishtirokchisiman. Demak, qoidalarga bo'ysunishga majburman. Men shifokorman. Bemorlarni davolayman, lekin yo'llarda oddiy harakat ishtirokchisiman. Demak, qoidalarga rioya qilishim shart. Men yo'l harakati xavfsizligi xodimiman. Yo'llarda tartib bo'lishi uchun xizmat qilaman. Ammo avtomobil boshqarganda oddiy harakat qatnashchisiman. Qoidalarga bo'ysunishim shart.